Assalomu alaykum, aka ukalar. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva taksilarimiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Водитель o'zimiz, mana Sankt Peterburgdamiz, aka ukalar. 100% shashlik. Через платный дорога bilan yuramiz. Dokumenti yo'qlar ham bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Платный yo'llar bilan olib borib olib kelamiz, aka ukalar. Bizda Yekaterinburg, Moskva, Sankt Peterburg, Moskva, Yekaterinburg taksilarimiz ham bor, aka ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Водитель o'zimiz. Arzon narxlarda uylardan olib uylarga tashlaymiz, aka ukalar. Mashinalarimiz mana o'ta ideal holatlarda, aka ukalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana chiqib ketyapmiz Moskvadan Sankt Peterburgga, Sankt Peterburgdan Moskvaga taksilarimiz, aka ukalar. Layk, подписка ni ayamasdan bosaverasizlar, aka ukalar.